Assalomu alaykum. Efirda odatdagidek parlament faoliyatiga oid tadbirlar tafsiloti bilan parlament hayot ko'rsatuvi. Xabaringiz borki, shu yilning 29-30 mart kunlari Oliy Majlis Senatining 14-chi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Yalpi majlis davomida senatorlar 20 dan ortiq masalalarni muhokama qildilar, qator qonunlarni ma'qulladi. Jumladan, davlat xaridlari to'g'risidagi, jamoatchilik nazorati to'g'risidagi, davlat mukofotlari to'g'risidagi, o'rmon to'g'risidagi va boshqa bir qator qonunlardir. Demak, efirda parlament hayoti ko'rsatuvi. Bugun e'tiboringizni 14-chi yalpi majlisda ma'qullangan bir qator qonunlarning mazmun mohiyati xususiga qaratamiz. Senatorlar yalpi majlis kun tartibiga qo'yilgan O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasi xodimlari kunini belgilash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini ham muhokama qildilar va ma'qulladilar. Qonunga ko'ra 18 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmati sohasi xodimlari kuni etib belgilandi. Senatorlar sud tergov faoliyatida fuqarolarning huquq va erkinliklari kafolatlarini kuchaytirish bo'yicha chora-tadbirlar qabul qilinganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini ham muhokama qildilar va ma'qulladilar. Hayotimizda kechayotgan o'zgarishlar, yangilanishlar, sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar amaldagi qonunlarimizga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qo'ymaydi albatta. Shu ma'noda bugun kun tartibiga kiritilgan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni aytib o'tish joiz bo'ladi. Ushbu qonun bilan amalda bo'lgan 70 dan ortiq qonun va 10 ta kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilyapti. Mazkur qonunda ijtimoiy, siyosiy, sotsial-iqtisodiy va sud huquq sohalarini tartibga soluvchi qonun hujjatlarini yanada takomillashtirish 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yo'lida amalga oshirishga oid davlat dasturida belgilangan vazifalarni bajarish nazarda tutilmoqda. Ushbu qonun bilan Soliq kodeksining 275 va 290 moddalariga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilmoqda. Demak, qonunning asosiy maqsadi jismoniy shaxslarga mol-mulk va yer soliqlaridan imtiyoz berilmoqda. Bu qaysi jismoniy shaxslarga amaldagi energiya resurs manbalaridan to'liq uzilgan holda muqobil energiya resurs manbalarini o'rnatsa, ushbu jismoniy shaxsga o'sha muqobil energiya manbasi o'rnatilgan oydan boshlab 3 yilga imtiyoz berilmoqda. Bu agar tushuntiradigan bo'lsak, quyosh paneli batareyalarini agar uyiga o'rnatsa, yashash uylariga ushbu jismoniy shaxsga o'sha o'rnatilgan oydan elektr manbasi gaz manbalaridan to'liq uzilganligi to'g'risida ma'lumotnomani soliq organiga taqdim qiladi va o'sha o'rnatilgan oydan boshlab 3 yil muddatga soliq imtiyozlari berilmoqda. Mol-mulk va yer soliqlaridan. Demak, buni kiritilishidan asosiy maqsad prezidentimizning 2017 yil avgust oyida topshiriqlardan kelib chiqib, mamlakatimizda jismoniy shaxslarni muqobil energiya manbalariga qiziqtirish, ya'ni ularga davlat tomonidan qo'shimcha tarzda qo'llab-quvvatlash maqsadida jismoniy shaxslarga yer va mol-mulk solig'idan imtiyozlar berilmoqda. Ushbu kiritilayotgan qo'shimcha o'zgartirishlarning zarurati bu birinchi navbatda davlatimiz rahbari tomonidan 2017 yilning 30 noyabrida qabul qilingan farmon. Ushbu farmonga ko'ra, demak, sud tergov sohasida eng asosiysi qaysi turdagi dalillar nomaqbul deb topilishi mumkin. Bunga oldin jinoyat protsessual qonunchiligida aniq bir mezoni yo'q edi. Mana shu farmon asosida hozir kiritilayotgan o'zgartirishlarda, qo'shimchalarda qaysi holatlarda tergov sud jarayonida dalil nomaqbul deb topilishi mumkin, maqbul emas deb topilishi mumkin bo'lgan aniq mezon kiritildi. Sud tergov jarayonida foydalanilayotgan dalillarga aniq talablar qo'yildi va jinoyat qonunchiligiga agar mana shu dalillar qonun normalar talablarga javob bermasa va nomaqbul usullarda olingan bo'lsa, ular uchun belgilangan tartibda javobgarlik kiritilmoqda. Ya'ni dalillarni qalbakilashtirish, soxtalashtirish va yana tezkor qidiruv natijalarini soxtalashtirish, qalbakilashtirish. Shu bilan birga jinoyat qonunchiligiga yolg'on guvohlik berish, yolg'on xabar berganlik uchun ham javobgarlik kiritilyaptiki, bu qaysidir ma'noda bir shaxsni ma'lum bir jinoyatda ayblashdan oldin uni oqibatini nazarda tutish, oqibati nimalarga olib kelishi mumkin bo'lishini belgilashi mumkin. Bundan tashqari o'sha farmon talablari asosida ayrim tergov harakatlarini o'tkazish to'g'ridan-to'g'ri video yozuvda foydalanish majburiyligi belgilab qo'yildi. Masalan, o'ta og'ir jinoyatlar bo'yicha hodisa joyini ko'zdan kechirish
bu majburiy ravishda video kuzatuv vositalaridan foydalanish belgilandi. Shuningdek, tintuv ko'rsatuvlarini hodisa joyida tekshirish harakatlarida va eksperiment tergov harakatlarida ham video kuzatuv vositalaridan foydalanish va bu tergov harakatlarini video kuzatuvda qayd etishning majburiyligi belgilandi. Senatorlar qonunni ma'qullagach, Oliy Majlis Senatining xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi tomonidan yalpi majlis kun tartibiga kiritilgan xalqaro huquqiy hujjatlarni ratifikatsiya qilish to'g'risidagi bir qator qonunlarni ko'rib chiqdilar. Shundan so'ng senatorlar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi inson huquqlari bo'yicha vakilining 2017-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisobotni ham eshitdilar. Amaldagi qonunchilikka asosan Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili barcha tashkilotlar va mansabdor shaxslar tomonidan inson huquqlari ta'minlanishi ustidan parlament nazoratini amalga oshiruvchi subyektlardan biri hisoblanadi. Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakilining 2017-yildagi faoliyati yuzasidan Senatga taqdim etilgan hisoboti Senatning barcha qo'mitalarida atroflicha muhokama qilindi. Xususan, hisobot davrida vakil tomonidan xalq bilan muloqotni mustahkamlash, inson huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoyasini ta'minlash, bu borada ayniqsa fuqarolarning murojaatlarini ko'rib chiqish va qonun hujjatlarini takomillashtirish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilgan. Ombudsmanning 2017-yildagi faoliyati davlat va jamiyat faoliyatining barcha sohasida tub islohotlarni amalga oshirishda fuqarolarning farovon hayoti uchun shart-sharoitlar yaratish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan ilgari surilgan vazifalarni bajarishga qaratilganligi ta'kidlandi. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini amalga oshirishga oid davlat dasturiga binoan ombudsman va uning mintaqaviy vakillari faoliyatini takomillashtirish bo'yicha qadamlar qo'yildi. Ombudsmanning inson huquqlari va erkinliklari sohasidagi qonun hujjatlari hamda davlat dasturlari ijrosi ustidan parlament nazoratini amalga oshirish bo'yicha huquqlari vakolatlari kengaytirildi. 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi va chet davlatlar fuqarolarining, fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning, jamoat tashkilotlarining va yuridik shaxslarning 9074 ta murojaati ombudsman tomonidan ko'rib chiqilib hal etildi. Mazkur ishlar natijasida 34 kishi ishga joylashtirildi va lavozimiga qayta tiklandi. 53 nafar oilaga moddiy yordam, 39 nafar fuqaroga tibbiy yordam ko'rsatildi. 2319 million so'm davlat foydasiga, 263 million so'm murojaat qilganlar foydasiga undirildi. Tijorat ishlarini rivojlantirish uchun 133 million so'mlik kreditlar olishda ko'mak berildi. Ombudsman tomonidan qamoqda saqlanayotgan shaxslarning huquqlari va erkinliklarini ta'minlash ustidan parlament nazoratini kuchaytirish bo'yicha aniq maqsadga qaratilgan ishlar olib borilmoqda. Noqonuniy xatti-harakatlar ustidan berilgan shikoyatlarni ko'rib chiqish, yakunlar haqida parlament palatalarini vaqti-vaqti bilan ogohlantirib borish mexanizmi joriy etildi. Qiynoqqa solish va boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala va jazo turlariga yo'l qo'ymaslik bo'yicha nazorat tahliliy tadbirlari tashkil etish va olib borishning qo'shma jadvali tasdiqlandi. Senatorlar hisobotni muhokama qilish davomida ombudsman ishining samaradorligini oshirishga qaratilgan takliflar va tavsiyalarni bildirdilar. Senatorlar yalpi majlis davomida o'z vakolatlariga muvofiq bir qator muassasalar, vazirliklar va idoralarning 2017-yildagi faoliyati to'g'risidagi hisoboti va axborotini ham tingladilar. Markaziy bank boshqaruvi raisi o'z hisobotida pul kredit siyosati, kuchli inflyatsiya bosimi saqlanib turgan hamda iqtisodiyotdagi tarkibiy o'zgarishlar faol bosqichga o'tgan, shu jumladan valyuta siyosati va tashqi savdo faoliyati erkinlashtirilayotgan bir sharoitda olib borilganini qayd etdi. Shu sababli asosiy e'tibor pul kredit siyosati vositalaridan samarali foydalanishga qaratildi. Markaziy bank tijorat banklarining kapitallashuv va likvidlik darajasiga qo'yilgan talablarni kuchaytirdi hamda 2017 yil iyun oyida qayta moliya tashkilotlashtirish stavkasini 9%dan 14%ga ko'tardi. Bunda asosiy e'tibor kredit instrumentlaridan samarali foydalanish nuqtasi, iqtisodiyotdagi narxlar narxlarini o'sish sur'atlarini pasaytirish hamda valyuta kursining kuchli devalvatsiyasi bilan bog'liq inflyatsiya xabarlarini oldini olishga qaratildi.
Banklar faol kredit siyosatini amalga oshirishni davom ettirishi natijasida iqtisodiyotning real sektoriga yo'naltirilgan kreditlarning jami hajmi 2.1 barobar ortdi va 110.6 trillion so'mni tashkil etdi. Xususan, tijorat banklari tomonidan investitsiya loyihalarini moliyalashtirish uchun 16.1 trillion so'mlik kreditlar ajratildi. Bu esa 2016 yildagiga nisbatan 1.3 barobar ko'proqdir. Markaziy bankning bosh maqsadlaridan biri bu mamlakatda ichki narxlar barqarorligini ta'minlash. Ya'ni shu yo'l orqali mamlakatda makroiqtisodiy barqarorlikka va ijtimoiy barqarorlikni ta'minlash va iqtisodiy islohotlarni amalga oshirish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish. 2017 yilda Markaziy bankning pul kredit siyosatini amalga oshirishda asosiy e'tibor monetar omillarning inflyatsiyaga ta'sirini pasaytirish. Ya'ni ayniqsa valyuta bozorini erkinlashtirish sharoitida vujudga kelishi mumkin bo'lgan iqtisodiyotdagi inflyatsion bosimni kamaytirishga qaratildi. Bu o'z navbatda 2016 yil va 2017 yilning birinchi yarim yilligida vujudga kelgan monetar inflyatsiyaga monetar omillar ta'sirini keskin pasaytirdi. Buni oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, Markaziy bank 2017 yilning ikkinchi yarim yilligida qat'iylashtirilgan pul kredit siyosatini yuritishni boshlagan bo'lsa, bugungi kunga kelib 2018 yilning fevral, mart oylarida ko'rib turibmiz, inflyatsiya darajasi ancha mo'tadillashdi. Ya'ni bozorlarimizda aholimiz ham sezib turibdilar, narx-navolar barqarorlashib qoldi. Bu ham o'sha pul kredit siyosatining natijasida monetar omillar inflyatsiyaga ta'sir ancha pasayganligidan darak beradi. Shuningdek, bank tizimida iqtisodiyotda ijobiy foiz stavkalari shakllandi. Bank va to'lov tizimining barqaror ishlashiga zamin yaratildi. 2017 yilning 13 sentyabrida prezidentimizning pul kredit siyosatini yanada takomillashtirish bo'yicha qarorlari qabul qilindi. Buni alohida ta'kidlashim kerak, bu maxsus qaror. Bundan oldin bunday qaror bo'lmagan. Mazkur qarorda o'rta muddatli istiqbolda pul kredit siyosatini qanday qilib takomillashtiramiz, shu masaladagi chora-tadbirlar, amalga oshirish kerak bo'lgan vazifalar aniq qilib belgilab berildi. Xususan, o'rta muddatli istiqbolda o'sha pul kredit siyosatini yuritishning eng ilg'or usullari hisoblangan inflyatsiyani targ'itlash usuliga o'tish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish belgilab berildi. Inflyatsiyani targ'itlash degani bu Markaziy bankning barcha sa'y-harakatlari, barcha salohiyatini mamlakatda ichki narxlar barqarorligini ta'minlashga qaratiladi. Bank tizimining moliyaviy barqarorligini ta'minlash, bank tavakkalchiligini baholashni xalqaro amaliyotiga muvofiq takomillashtirish maqsadida 2017 yilning 12 sentyabrida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Respublika bank tizimini yanada rivojlantirish va barqarorligini ta'minlashni oshirish chora-tadbirlari to'g'risida qarorlar qabul qilindi. Mazkur qarorga muvofiq Markaziy bankning bir qator me'yoriy huquqiy hujjatlariga o'zgartirishlar kiritildi. Jumladan, to'lovlarning uzluksizligini ta'minlash maqsadida lahzali likvidlik koeffitsienti joriy etildi. Bundan tashqari, tijorat banklarining minimal ustav kapitaliga qo'yilgan talablar 100 milliard so'mga yetkazildi. Shuningdek, bank xizmatlarining jozibadorligini oshirish hamda banklarni ratsional daromadligini inobatga olgan holda banklarni yangi mijozlarni jalb qilish maqsadida tijorat banklarini tarif siyosatlari to'liq inventarizatsiyadan o'tkazildi. Shuni qayd etish lozimki, bugungi kunda Markaziy bank tomonidan banklarni tartibga solish sohasini, bank qonunchiligini yanada takomillashtirish, jahon standartlariga yetkazish maqsadida Markaziy bank to'g'risidagi qonun, bank va bank faoliyati to'g'risidagi qonun hamda valyutaga oid qonun hujjatlarini qaytadan yangi tahrirda ishlab chiqish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, Jahon banki bilan hamkorlik doirasida Markaziy bankning bir qator aktivlar sifatini tasdiqlash, bank kapitaliga qo'yilgan talablar, likvidlikligini boshqarish to'g'risidagi nizomlarni yanada takomillashtirish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Senatorlar hisobot muhokamasi davomida O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining faoliyatini yanada takomillashtirish yuzasidan takliflar va tavsiyalar berdilar. Shundan so'ng senatorlar O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirining 2017 yilda huquqiy targ'ibot va ma'rifatning holati haqidagi axborotini ham eshitdilar. Mahallalar adliyani ishtirokini kengaytirish nuqtai nazaridan biz adliya burchagi degan loyihani amalga oshiryapmiz. Bugungi 5000 ta mahallaga adliya burchaklarini tashkil qildik. Bu yerda shu odamlarga eng kerak bo'ladigan ma'lumotlar va shu mahallaga biriktirilgan nazorat xodimi va fuqaro xodimlarini biz belgilab shu adliya burchaklarini 5000 ta mahallada bugungi kunda amalga oshiryapmiz.
Axborot davomida ta'kidlandiki, Adliya vazirligi tomonidan qonun hujjatlarining O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonlari va qarorlarining ijrosini ta'minlash, normativ huquqiy hujjatlarni tarqatish tizimini takomillashtirish, ularning mohiyati va ahamiyatini ijrochilarga hamda aholiga yetkazishning samarali mexanizmlarini yaratish yo'lida bir qator tadbirlar o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 8 fevraldagi qonun hujjatlarini tarqatish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq normativ huquqiy hujjatlar tarqatish tizimini tubdan takomillashtirish, ijro etuvchilar va aholini huquqiy xabardor qilish sifatini oshirish choralari ko'rilmoqda. O'tgan o'sha 6 oy davr mobaynida Adliya vazirlik tomonidan huquqiy targ'ibotni tarqatish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Xususan qonunda belgilangandek, Adliya vazirligi ushbu yo'nalishda yangi prinsipial yondashuv bilan doimiy ravishda ishlab chiqsin. Shundan kelib chiqib, biz huquqiy axborot tarqatishda, ya'ni shunaqa fikrga keldikki, huquqiy axborotni davlat idoralari xohlagan paytda emas, o'sha aholi xohlagan paytda ola bilishi kerak. Shundan kelib chiqib, biz tahlil amalga oshirdik. Tahlil natijasi 20 million kishi hozirgi kunda internetdan foydalanadi. Shundan kelib chiqib, ijtimoiy tarmoqlarda huquqiy axborot tarqatish yo'lga qo'ydi. Bundan tashqari, yurtimizda ommabop bo'lgan Telegram messenjeri orqali huquqiy axborot kanali yaratdi. Hozirgi kunda 80 ming kishi foydalanyapti bundan. Shu paytgacha 3 oy bo'ldi bu kanal ochilganiga. 1.5 mingdan ortiq huquqiy axborot tarqatdi. Ya'ni qabul qilingan qonun hujjatlari mazmuni haqida har xil huquqiy tushuntirishlar berib boryapmiz, lekin biz hozir senatorlarni ta'kidlab o'tib, o'zimiz ham buni tahlil qildik. Fuqarolar murojaat tahlili asosida biz hozir to'g'ri qonunchilikdagi yangiliklar, boshqa masalalar berib boryapmiz. Na aholida aniq huquqiy targ'ibotga ehtiyoj bor, ya'ni manzilli huquqiy targ'ibotga ehtiyoj bor. O'z senatorlar shuni ta'kidlab o'tdi, ya'ni o'sha aholini uyigacha borib kerak bo'lsa, o'sha masalan moddiy yordam hozirgi kunda aholini juda qiynayotgan masalalar, pensiya ta'minoti va aliment masalalari, biz buni bevosita murojaat tahlili asosida o'sha hududlarda huquqiy axborot kunlari tashkil qilyapmiz. Ya'ni o'sha bir tegishli mahallada aynan o'sha yo'nalish bo'yicha ma'lumot beriladi. Ya'ni moddiy yordam bo'yicha qanaqa tartibda olar, kim beradi uni, qanaqa o'sha mezonlarga javob berish kerak, shu kabi huquqiy axborotning tarqatishda o'sha manzilli huquqiy targ'ibot qilinishga hozir senatorlar tomonidan to'g'ri takliflar berildi. O'sha narsaga biz hozir o'z faoliyatimizni kelgusida shunga qarab rejalashtiramiz. Bundan tashqari huquqiy targ'ibot va ma'rifat bo'yicha idoralar kengash bor, o'sha kengash faoliyatini ham takomillashtirish bo'yicha hozir tavsiyalar berildi. Biz ushbu tavsiyalardan kelib chiqib, ushbu kengash faoliyatini yana takomillashtirish choralarini ko'ramiz. Axborot muhokamasi davomida senatorlar Adliya vazirligining ushbu sohadagi faoliyati samaradorligini yanada oshirish yuzasidan taklif va tavsiyalar berdilar. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining tegishli qarori qabul qilindi. Shundan so'ng senatorlar O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tarkibiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi masalani ko'rib chiqdilar. Yalpi majlisda Oliy Majlis Senati vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi va tegishli qaror qabul qilindi. 14-chi yalpi majlis davomida 20 ta masala, shu jumladan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning samaradorligini oshirish, xalqaro hamkorlikni rivojlantirish, 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini, faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturini izchil ijro etishga qaratilgan 13 ta qonun ko'rib chiqildi. Efirda parlament faoliyatidagi tadbirlar tafsiloti bilan odatdagidek parlament hayoti ko'rsatuvi bo'ldi. Biz bugun dasturimizda Oliy Majlis Senatining 14-yalpi majlisi tafsilotlariga to'xtaldik. Keyingi dasturlarda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.